Hamma salonga to'lagani kelgan. Bozor ahvolini ko'ryapsiz. 10 mingga olib chiqadi, 11 mingga olib chiqadi, 16 ming, 17 ming deydi. Biza yaxshi niyatda pul yig'ib, uni haydash uchun olamiz biz misolda. Olamaymiz misol. Nima uchun salon ochilmaydi? Yagala puldorlarniki bu salon. Avtosalonda 6 oylab, 7 oylab oshovqat kelib, yot, ovqatlanib yotib kutish kerakmi? Pastel olib kelib yo bo'lmasa 24 soat internet mana shuna qarab yurish kerakmi, hozir ochiladi, hozir ochiladi deb bemalol bo'lmay qoldi-da bu sohada odam. Omma 10 ta mashina xarid qildi-ku. Ertaga haqiqatda mashina kiyib tarqatib boshlagandan keyin bir xil odamlar bitta o'zi 10 ta mashinaga pul to'laganda. Aniq u. Mashina xohlasangiz, mashina kelgan paytda asoslab berishim mumkin uni, muammo emas. Bu kunlari ham ochildi. Gala puldorlar illik talab ham topshirdi. Keldikda qaytib ketdi. Kambag'allarni nima oyoq ishiqma, og'zi qishiqma, nima mashina kambag'allarga tegmaydi mashina. Avtosalon jeyim hech qachon 20 10 ta, 50 ta, 100 ta avtosalon avtomobilni yig'ib shartnoma berib tarmoqlarga tarqatmasa kerak, 50 ming ta, 30 ming ta, 40 ming ta, 20 ming ta deb tarqatsa kerak, ko'proq obyom, ko'proq birdaniga tugab qolishi aqlga sig'mayapti-da. Avtomobil xarid qilishga kelgan yuzlab insonlarning ta'kidlashicha, avtosalonlarda soat 6:00 da ish vaqti tugadi degan bir sabab bilan xaridorlarni qaytarib yuborishgan, lekin xaridorlarning aynan shu avtomobil xarid qilish niyatida kelgan insonlarning ta'kidlashicha, ichkarida hali ham shartnomani rasmiylashtirish ishlari ketmoqda. Aynan ular shunday gumonda.